O'rtoqlar, lab bo'yicha juda yam ko'p savol keladi. Nimaga Nodira Yakubova labga filler yoki botoks, xalq tilida, qilmaydi? Nimaga man lab ishirmayman? Nimaga ishirilgan katta lablarni yomon ko'raman? Bu narsani yomon, zarar demayman, qoralamayman, yomonlamayman. Ayniqsa hamkasblarim qilayotgan ishiga hech qachon aralashmayman. Har bitta inson o'zi biladi nima qilish kerakligini. Patsientlar ham xuddi shunaqa xohlagan ishini qiladi. Bu zararli emas, faqat mani texnikam, mani prinsiplarimda, mani ish protokollarimda lab ishirish yo'q. Demak, manda nima bor? Bilasizlar, man uchun teri sifati muhim. Manda lab uchun vitaminlar bor. Ya'ni vitamin qilamiz labga, lab ishib ketmaydi. Mana bu rasmlarda ko'rib turganinglardek, bunaqa narsa hech qachon bo'lmaydi. Faqatgina легкий, mana ko'rib turganinglardek, свежесть beramiz labga, vitamin beramiz, ozuqa beramiz, kollagen beramiz, легкий гиалуроновая кислота beramiz namlash uchun. Demak, o'zinglarni 10 yil, 15 yil oldingi o'sha labinglarni formasi saqlangan holda tabiiy розовый, ya'ni anu pushti rang labga aylanadi va labinglar yorilmaydigan, qonamaydigan, terilari ko'chmaydigan, xunuk oqarib yotmaydigan bo'ladi, o'rtoqlar. Bu protseduramiz unaqa judayam og'riqli emas. Ko'rib turibsizlar, patsient judayam свободный, yaxshi yotibdilar. Labni ichiga vitaminlar, peptidlar, mikro makro elementlar kirmoqda. Suv, labni o'zini yillar davomida yo'qotgan barcha elementlarini biz qaytarib beramiz, xolos. Mana, hech qanaqa filler emas bu, lab ishib ketish yo'q, faqat oziqlanadi. Ozgina bugun ertaga отек bo'ladi. Preparat hisobiga, vitaminlarni hisobiga va prokolni hisobiga bo'ldi. U ham ertaga уже yaxshi bo'lib qoladi. Bu narsa yosh tanlamaydi, o'rtoqlar. 18 yoshda ham ba'zan lablar yoriladi. Avitaminoz bo'lishi mumkin, endokrinniy sistemada muammolar bo'lishi mumkin. Mana, tepa bilan pastni farqini qaranglar. Mana, tepa yig'ilyapti, mana ko'ryapsizlar, rangi ham oqargan. A pastni qaranglar, уже qanaqa сочный, уже chiroyli. Bu filler emas, botoks emas, qayta qayta aytaman, o'rtoqlar. Bu oddiy vitamin. Bu отек lar ham ozgina qaytadi. Muolajamiz mana 5 daqiqada tugadi, o'rtoqlar. Hech qanaqa og'riq sezgani yo'q patsient. Hech qanaqa diskomfort yo'q, ko'karishlar yo'q. Зато labimiz mazza qilyapti, suv ichdi, vitaminlarga to'yindi mazza qilib. Mana labimizni holati, o'rtoqlar. Hech qanaqa ishib ketgan lab emas, ko'rib turganinglardek. Faqat ozgina hozir отек imiz bor, u ham ketadi уже ertaga. O'zini объем i qoladi, o'zini formalari qaytadi va labimiz chiroyli, ухоженный lab bo'lib qoladi. Mana.